Qaynona bilan kelin nogoh aytishib qolib, katta ota uyiga kelin bolasini olib. Jiringladi telefon, oldi qizning onasi, qo'ng'iroq qilayotgan qizining qaynonasi. Assalomu alaykum, qudajonim aylanay. Mullakamlar omonmi? Kuyov o'g'lonim qalay? Bolalaringiz yetib keldi. O'tirishibdi mana. Guringlashib yarardik birga kelganingizda. Nabirangiz bir shirin, katta qilib qo'yibsiz. Yoqimtoyligini ko'ring, qo'yib qo'ygan o'zingiz. Voy kuyov bolamga o'xshab aql chiqar tilidan. Bobosiga tortganda nur yog'iladi ko'zidan. Omon bo'ling baxtimga. Rahmat sizga qudajon. Qizingiz gul-gul yashnab keltirdi sizdan salom. Nega kelganini bildim. Qo'limda adab cho'pi. Har narsasi bormi shu? Tugab qopti xo'p-xo'pi. Xo'p-xo'psiz qolgan bo'lsa, qiynagandir sizni ham. Sal bo'lmasa xijolat qilar ekan bizni ham. Qiz uzatgan hovlida balandpasni ko'rganmiz. Tomorqani bariga xo'p-xo'p ekib qo'yganmiz. Uy-joyimiz xo'p-xo'pdan, xo'p-xo'pdan oshnonimiz. Ba'zida shu xo'p-xo'pni qo'lidadir jonimiz. G'aram qilganmiz uyga o'sha xo'p-xo'pni terib. Jo'natamiz qizlarga 3-4 gunini berib. Bolalaringizni ham qudangiz olib ketdi. 4 qop xo'p bo'ladini ham mashinga solib ketdi. Ha siz ustoz, u talaba. Har yumushni o'rgating. Agar xo'p-xo'p tugab qolsa, darrov menga jo'nating.